يمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار. الماضي يهدينا خير دروس للعمر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر. والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر. Meşhur davetçi Doktor Tarık Süveydan'ın Tefekkür Cevherleri namlı programmasını huzurunuzda sunumuz. Bismillahirrahmanirrahim. Haqiqatni batildan qandaq ayırıymiz? Bazı insanlar fitne zamanında sükut qilish kerak deb qaraydi. Ali radiyallahu anhu mundaq deydi: Haqiqat shaxslar bilan bilinmaydi. Sen haqiqatni to'nisang, haqiqat sahibini tabiiyla bilib olaysan. Mana bu haqiqatni batildan ayrishdagi asosiy o'lcham. Birovning aytqini yoki qilg'ini haqiqat hisoblanmaydi. Mayli o kishi alim bo'lsin yoki hokim bo'lsin, uning so'zi yoki harakati haqiqatning o'lchami bo'la olmaydi. Haqiqatning o'zgarmas adil o'lchami bor. Shuningga asosan birlarini haqiqat ustida, yana birlarini batil ustida deb hukm qila olamiz. Ulamolar haqiqatni nur, batilni zulmat deb ta'riflaydi. Haqiqat aql farosatli bo'lgan kishiga nur bo'lib, uni to'g'ri yo'lga yetaklaydi. Bu aql farosatni albatta Alloh bilan bo'lgan munosabat kuchaytiradi. İnsanning Alloh bilan bo'lgan munosabati kuchaygan sari aql farosati eshib boradi. Alloh Qur'oni Karimda mundaq deydi: "Vattaqulloh va yuallimukumulloh." Allohning amriga va nahiysiga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Alloh sizlarga o'rgatadi, ya'ni sizlarga ikkala dunyoda foydali bo'lgan ilmni beradi. Alloh bizni shu orqali to'g'ri yo'lga yetaklaydi. Alloh yana bir oyatda mundaq deydi: وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ. Hidayat topganlarni Alloh texim hidayat qiladi. Ularga taqvodorlikning mukofotini beradi. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Alloh ularning dillarini hidayatdan burib etdi. Bu haqiqatni batildan ayrishdagi asosdir. Ammo haqiqatni batildan ayrishda bundan boshqa yana 4 asos bor bo'lib, shu tartib bilan haqiqatni to'nib chiqa olamiz. Birinchi o'lcham shariat. Shariat faqat ikki narsani o'z ichiga oladi. Birinchisi Qur'oni Karimning ummat birligiga kelgan ishonchli olimlar tomonidan qilingan tafsiri. İkincisi katta olimlar tekshirib bekitgan sahih sunnat. Olimlar ming yillardan beri har bir sunnatni tahqiqlab tekshirib, sahih hadis bilan sahih bo'lmagan hadisni ayirish uchun ko'p tirishchilik ko'rsatdi. Bu tirishchiliklarni cho'qim e'tiborga olishimiz kerak. Payg'ambar alayhisolamning kelgan hadislarni qabul qilish vojibdir. Bu vaqtda Alloh taolo Qur'oni Karimda mundaq deydi: وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Payg'ambar sizlarga berganni elinglar, payg'ambar cheklagan narsadan cheklaninglar. Payg'ambar alayhissalom bizga faqat Qur'onni emas, balki Qur'on bilan billa hadisni olib kelgan. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda mundaq deydi: "Menga Qur'oni Karim bilan billa uning o'qishi bo'lgan sunnat berildi." Demak, sahih hadis bilan sahih tafsirni qabul qilishimiz va to'g'risini ayirib chiqish uchun bularni o'lcham qilishimiz kerak. Undaqda ularning sahih ekanligini qanday bilamiz? Uni bilish uchun arab tilining qoidasiga tatbiqlash va olimlar belgilab bergan shartlarga uyg'un yoki emasligini tekshirib chiqish kerak. Arab tili jihatdan hech qanday asosi yo'q, shartlari to'liq bo'lmagan havoyi havas bilan qilingan tafsir va hadis qabul qilinmaydi. Agar shariatga uyg'un ekanligi o'ttirg'i chiqqan bo'lsa, uni haq deb qabul qilamiz. Agar shariatda uningga dalil topolmasak yoki olimlar u vaqtda ixtilof qilib qolgan bo'lsa, ikkinchi o'lchamga yetkilamiz. İkinci o'lcham bo'lsa aql. Aql ishiltish orqali uning haq yoki batil ekanligini ayirishga tirishimiz. Ba'zilar aqlni yaxshi bilan yomonni ayirish deb tushundirdi.
Növbətdə aqlni isbotlangan sağlam mantiq deb ataymiz. Mantiq mustaqil bir ilm bo'lib, ba'zilar uni xato qo'llanadi. Ammo uning asli matematika mantiqasiga taqishidi. Matematika mantiqasini bilgan kishi sağlam mantiqini bila oladi. Haqiqatni botildan ayirish uchun masalani sağlam mantiqini biladigan kishiga topshiramiz. Undaq aql egillari har vaqt tepiladi. Aqllar har doim o'xshash darajada bo'lmag'achqa, chiqargan qarorlarimo farqli bo'ladi. Hatto ba'zida xatolashadi. Bundaq ahvolda 3-o'lchamga murojaat qilamiz. 3-o'lcham solihlarning nazarida to'g'ri deb qabul qilingan mavjud jamiyatning urf-odatiga murojaat qilinadi. Ammo u cho'qim shariat va aqlga muxolif bo'lmasligi kerak. Imom Jurjani urf-odat haqida mundaq deydi: Qalb teskin topgan, aql uning to'g'riligiga guvohlik bergan va inson tabiati qabul qilgan urf-odat o'lcham bo'la oladi. 4-o'lcham bo'lsa, tuyg'u qalb va uyg'oq vijdon. Imom Muslim xotirlagan sahih hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Gunoh deganimiz qalbda shaklangan, boshqalarning ko'rib qolishidan ansirgan narsadir. Bundaq ahvolda nimaning haq, nimaning botil ekanligini qalbingizdan so'raysiz. 1, 2 va 3-bosqichda emas, eng oxirgi bosqichda qalbingizdan so'raysiz. Shariat, aql va urf-odatdan dalil topolmagan vaqtingizda qalbingizdan so'raysiz. Har bir mu'minda haqiqatga yetaklab botildan yiroqlashtiradigan his-tuyg'ular farqli holda mavjud bo'lib turdi. Mushu yo'l bo'yicha tekshirishga borganda Allohning izni bilan haqiqatni botildan ayirg'ili bo'ladi. واختم بخير عملك لبيك إن الملك